Assalomu alaykum do'stlar. Do'stlar, mana hozir stol stullarimiz tayyor bo'ldi. Bu stol stullarni Namanganga jo'natamiz. Hozir zakazlarni kiydi, Jamashoga jo'natamiz. Hozirgi kunda bularning narxi 1 100 000 bo'lyapti sexdan chiqishi. Ular hozir machalkalari yaxshisi, turbalari ham qalin, shu yorilib ketmaydigan turbadan. Laminatlari yoni kromka qilingan. Laminatni kattaligi 90 ga 180 bo'ladi bularniki. 8 ta odam bemalol o'tiraveradi. Xontaxtalari ham bor shularda bir xil. Mana hozir Xudo xolasa jo'natib yuboramiz. Mana bu tomonda korичневый bor. Har xil renglaridan bor. Renglari ko'p. Narxi o'zgarmaydi bizgida renglarda. Mana bu ham 6 talik bunisi. Bularda hozir narxi 800 ming so'm bo'lyapti sexdan chiqib ketishi. Agar Pop rayon bo'yicha dastavkalar bepul. Pop rayon bo'yicha bemalol dastavka qilib beraveramiz. Bu tomonga ham 15-16 kilometr, bu har shu bizni manzildan aylanasi 10-15 kilometrga dastavka qilib beraveramiz bepul. Qolganlarini ham shu gazni pulini hisoblab, shopir haqini hisoblaymiz. Unaqa ko'cha narxida bo'lmaydi. Arzon tushadi. Hozir Xudo xolasa buni hozir jo'natib yuboramiz. Agar kimga kerak bo'lsa, qiziq bo'lsa, 94lik 680 38 77 ga telefon ham qilaverasizlar. Telegram ham bor. Bemalol bog'lansalaring, rasmlarini ham jo'natib yuboramiz. Manzilingga yetkazib olib borib beramiz Xudo xolasa. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.